Mevzu guvohman. Bir odam Jigulisini 8 ta pochimiga almashtirgan ekan. Yurganda 80 dan o'tganda unda bovoz chiqar ekan. Bir usta 8 ta pochimiga almashtiribdi. Yana bir ustaga borganda shunday qarasa tomida bagaji bor ekan. Haligi trubasi 80 km tezlikka chiqqanda haligi 3 ta singari unda ovoz chiqar ekan. Haligi usta qarabdi-da bagajni yechib qo'yib yurib kelingchi debdi. Yurib qaytib ketdi-da, uy debdi ketibdi nari ustani oldiga. Shuning uchun ukalar. Ustalardan shikoyat eshitamiz-da shogirdlar haqida. Biz 2 yil, 3 yil ishimizni ustasi bo'lganimizcha usta o'zi duo bermaguncha ketish haqida gapirmas edik. Hozirgilar qo'liga kulish ushlashni o'rganib, shipatir ushlashni o'rganib qolsanglar bo'ldi, chiqib ustachilik qilyapti deydi. Tushunarliga, to usta o'zi duo bermaguncha ketish haqida ukalar gapirmanglar. Siz cholasiz, usta o'zi javob beradi, qolganini endi shu o'zingizning ishing mobaynida o'rganasan deb turib chiqaradi. To'g'ri aytayapman ustalar. Bu yoshlar hunar o'rganish uchun emas, pul topish uchun sizlarni oldinglar turibdi-da. 6 oy ishlagandan keyin pul bermaysizmi usta deydi. Musulmonlar ishida bo'layotgan muammomi, islom albatta bunga yechim beradi. Shuning uchun ustasini norozi qilib chiqib ishlayotganlar borib duosini olinglar. Borib xizmatini qilinglar. Demak, har bitta hunar kasb egasi o'zini ishida usta, mohir bo'lishligi kerak. Puxta shu hunarni o'rganishligi kerak. Endi bir inson mohir bo'lish kerak ekan deb turib, harom bo'lgan kasbda mohir bo'lsa-chi? U baro harom. Qiylanib qiladimi? Oson. O'zi qaysi usta qiylanib ishlaydi desa, mohir bo'lmagan usta qiylanib ishlaydi. Va harom kasb bilan yeyilgan rizq insonni badanini semirishiga sabab bo'lsa, bu semirishlik harom rizq bilan bo'ldi. Endi payg'ambarimiz aytganlaridek, harom bilan o'sgan har bir go'sht jahannamga loyiq. Qiyomat kunida inson bolasi hisob-kitobga turadi. Undan albatta so'roq tutiladi, so'roq beriladi. Payg'ambarimiz aytadilar: "Lan tazul qadama abdin ya hatta yus'alana umrihi fima afna va an shababihi fima abla va an malihi min ayna iktasabahu va fima anfaqahu." Qarang. Payg'ambarimiz aytadilar: "Umrini nimaga sarf qildi? Yoshligini nima bilan o'tkizdi? Moli haqida. Qayerdan topdi, qayerga sarf qildi?" Moli haqida so'ralmasdan turib, qiyomat kuni oyog'onidan jilmaydi. Haloldan topdimi? Alhamdulillah, halol kasb bo'ldi. Endi haromga sarf qilmadimi? Ko'pchilik aka-ukalarimiz masjidlarga kelib ma'ruza eshitamiz. Ehtimol ilm ham o'qiymiz. Ko'p narsadan xabarimiz bor, lekin o'g'illarimizni, qizlarimizni uylayotganda ana shu isrof, ana shu zakis, ana shu bir xoy havas, orzu havas, riyo degan narsaga berilib ketayotganini ko'ramiz. Bilaylikki, bizni o'qiyotgan, eshitgan narsamiz bizga yuqmabdi. Tushunarlimi? Umrida bir marta bo'ladigan to'g'ri gunoh ma'siyatga to'ldirasanmi? Bu yangi qurilayotgan oilani kemaga o'xshasa suvga tushirayotganda nima teshib tushirasanmi buni? Bekarga buzilib ketmayapti oilalar bir qisqa muddat ichida. 1 yil, 6 oy, 7 oyda uzilib ketyapti. Bu nikoh buzilyapti. Nimaga sabab? Boshida xato ketilgan. Halol topganingiz bir ish, endi uni halolga sarflashingiz ikkinchi ish. Shuning uchun qaraylik qayerga sarflayapmiz pulimizni. Insonni qo'lidagi moli davlat, bu tijorat qilib topdimi, kasb qilib, mehnat qilib, peshona teri qilib topdimi, hunari bilan, bu Alloh taolo unga bergan Allohning moli. Sizni qo'lingizda vaqtincha turgan Allohning moli. Sizdagi sog'lik ham Alloh bergan sog'lik, sizdagi umr ham Alloh bergan umr. Bu bari vaqtinchaga berilgan. Alloh aytadi: "Va anfiqu min malillahi allazi ataakum." Alloh sizlarga bergan molidan infoq qilinglar. Kimning moli bu? Allohning moli. "Va anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi." U zot sizlarni xalifa qilib qo'ygan narsalarni, ya'ni vaqtincha qo'lingizga berilgan bir kun ertaga yoki indinga sizlar xohlasanglar ham xohlamasanglar ham boshqalarning qo'liga o'tib ketadigan vaqtincha turgan mol-davlatdan
Alloh rozi bo'ladigan joyga infoq qilinglar. Qaranglar. Allazina yu'minuna bil g'oyb va yuqimuna solata va mimma razaqnahum yunfiqun. Qarang. Hidoyat egalari kim? Bu shunday odamlarki, Qur'on ularga yo'l ko'rsatadi. Endi hidoyat egalari kim desa, namoz o'qiydi, infoq ihson qiladi. G'aybga ishonadi undan bu. Infoq qilish degani faqat pulni tushunmaylik. Mana muallimlar haqida dars qilganimizda aytdik. Alloh taolo senga birodar nimani berdi? Nima bilan rizqlantir desa, ilm berdi senga. Endi shu ilmingni Alloh yo'lida sarf qilsang, senga berilgan rizqdan infoq qilgan bo'lasan. Xuddi shunga o'xshagandek, kasb, hunar egalari, ustalar o'zingizlarning hunaringizdan, qilayotgan ishlardan infoq qilsanglar, Alloh taolo bergan narsadan infoq qilgan bo'lasizlar. Va mana shu hunaringizga hunar qo'shiladi. Inson pul pul deydi. A pul nima edi bu? Alloh taolo bergan vaqtincha narsasi ekan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan mana hadis sahih Muslimdan Yaqul ibn Adam mali mali va halaka ya ibn Adam min malika illa ma akalta fa afnayta aw labista fa ablayta aw tasaddaqta fa amzayta. Odam bolasi molim molim deydi. Ey odam bolasi, senga seni molingdan yeb yo'q qilganing, kiyib eskirtirganing va sadaqa qilib o'tkazganingdan ortiq nima bor? To'g'ri-da. Yeganimiz ketdi, kiyganimiz eskidi, infoq qilganimiz o'tdi. Bundan ortiq nima biziki bu moldan? Aqanda puldor bo'lsin, boy bo'lsin, bir juba oyoq kiyim kiyadi, bitta do'p kiyadi, bir chinor ovqatga xonda to'yadi. Oshishi esa kasal bo'ladi, ikki qavat patinkani ustidan patinkani kiya olmaydi. Qarab tursangiz, o'sha ko'chada yurishi bir xillar. Siz ham shu birchini lavmonga to'yadi qoningiz, bu ham. Qolganiga javob beradi faqat. Inson qanday kasb qilishligi haqida suhbat qilyapmiz. Endi bir inson, bir musulmon kishi halol kasb qilishligi uchun, halol topib kelishligi uchun unga ko'mak beradigan inson bor. Yoki haromni qilishligiga ko'mak bo'ladigan inson bor. Kim u? Ayol. Ayol. Olona olib kelasan, molona olib kelasan deb turib, spiskani berib taqalaversa, bu usta majbur bo'ladi bir harom ish qilib qo'yishlikka. Yoki aksincha. Ey, palonchining bolasi. Ha, Allohdan qo'rqing bizning haqqimizda. Biz issiq sovuqqa sabr qilamiz. Faqat halol narsa olib keling bizga. Qiyomatda biz azobga chidolmaymiz. Biz sabr qilib turamiz bir kun, ikki kun yo'q bo'lsa bir narsa deydigan bo'lsa, haliga musulmon hunarmand, musulmon usta nima qiladi? Xijolatga kelaveradi uyga topolmasa. Chunki agar boyaga aytayotgandek taqalaveradigan xotin bo'ladigan bo'lsa, shuni uni o'zsin deb turib, haromga qo'l urib nima qiladi? Olib keladi o'sha aytganini. Endi o'rni kelib qolgan aytib qo'yay buni ham. Tinimsiz ravishda tanishaman, tanishaman degan xatlarni o'qib qolasizlar televizorda. Nima shu? Nimaga tanishadi? Nima ota-onasi yo'qmi uni tanishtirib uylab qo'yadigan? Nima qilmoqchi u? Ana shu tanishaman deyotgan, nomerini jo'natayotgan o'g'il boladir, qiz boladir ota-onalari bilamikan? Mana shu narsani efirga berib turib, shuni orqasidan pul yeyotganlarning puli qanaqa bo'ladi? Aytdik. Aroq ichishlikka, qimor o'ynashlikka sabab bo'ladigan joyda ishlamoq puli halolmas deyapti. Endi buni kichi. Biz musulmonmiz. Biz musulmonmiz. U boshqa o'lkadagi g'ayri dinlar nima qilsa, u bizni qalb bizga tushirish kerak emas u narsa. Nimani bo'lsa olib kelib o'zimizga tushirib olmasligimiz kerak. Bizning farqimiz bor. O'sha tanishish orqasida qancha oilalar buzilib ketayotganligini biz eshityapmiz imomlar. Gaplashib turgan o'sha vaqtda, hatto SMS kelgan ekan, er o'qib qopti va hokazo. Bu telefon ham bir balo bo'ldi. Yaxshilik ishlasangiz yaxshi narsa ekan, yomonlik ishlasangiz yomon narsa ekan. Endi agar bu shu ishga aloqasi bor odamlar bo'lsa, shundan xabardor bo'lib qolinglar. Demak, musulmonni bir hunar qilishlikda, bir kasb qilishlikda ixtiyor, hunar tanlashini gaplashdi. Demak, shariat ruxsat bermagan ishni qilmaslik kerak. Ikkinchidan, musulmon odam halol mehnat qiladi. Endi bir ishga kirishlikdan oldin nimalarga e'tibor berishlik kerak? Musulmon kishini bir ishga kirishlikdan avvalgi axloq.
Bu juda bir muhim masala. Mana shu kichkinagina ishni qilmaydi, katta muammolarga borib taqaladi. Ishni qilishlikdan oldin ish egasi bilan bu usta ittifoq qilmaydi. Qanchada bo'ladi? Nech pulga bo'ladi? Va oxiriga borganda muammoni ko'rib turibsiz. Uyda bitta ish qildirish kerak, bu tom yopish kerak, uni addelganini qildirish kerak. Falon usta yaxshi usta, ish tekiz va hokazo. Chaqirib kelasiz, mana ish qilib berasizmi, qilib beraman. Qachon boshlaysiz? Ertadan boshlayman. Bo'lib ketdi. Qancha vaqtda bo'ladi? Nech pulga qilasiz buni? Agar biror bir muammo bo'lib qolsa, biror bir chiqim kuyishlikka to'g'ri kelib qolsa, kim kuyadi bunga? Kontrakt yo'q. Davlat yo'q. Uydagi asata o'zimiz birodar bu dedi ustani. Hech qancha omad dedi. Endi usta aytadi, bu o'zimiz birodar dedi. Men dedi, o'zimizki deb qilaman, xuta qilib menga yaxshi pul to'laydi dedi, uni ham hisobi o'zining kallasida, buni ham hisobi o'zining kallasida. Ish bitdi. Endi hisob kitob qilish kerak. Qancha bo'ldi usta? Faloncha. Shunchami? Inson biz bormi? Begonaga qildirsam uncha qilmasdi. Birodarchilik qayerda qoldi deydi. Desa aytadi, "Ey birodar, men o'zimniki deb aytayapman sizga bu narsa" deydi. Buni men oshcha aytayotganim yo'q, men yo'lida qilib aytayapman deydi. Bo'ldi, muammo bor. Endi ko'rsa bu birodar o'rtasiga sovuqchilik tushgan, o'rtaga odam qo'ygan, har xil joylarga borib murojaat qilgan. Nima uchun unday bo'ldi? Birodar edi bular. Nima bo'ldi? Qayerda xato ketdi bular? O'sha ishni boshida shariat unga ittifoqqa kelishib ol, naqdi aniq qilib ol, dagovor qilib ol deb aytgan edi. Mana shu joyga amal qilmadi, muammoni ko'rib turibsiz. Bu materiali ketgan, bu mehnati ketgan, vaqti ketgan, ikkalasi ham uslubga qilmaydi. Biri ikkinchisiga xo'p deb pas kelmaydi. Tanish manzara. Ustalar bilan gaplashamiz yana oxirida bu uyda egalari bilan. Agar bu ish avvalidan kelishilganida shu muammo yo'q edi. Qilib berasizmi? Qilib beraman. Qanchada bo'ladi? Qancha muddatda bo'ladi? Zapasi bilan aytadi. 1-2 kun zapasi bilan. Nech kunga qilasiz? Qancha qilaman? Agar kelisha olmasa-chi, boshida kelishmasin-da. Ish bo'lmadi, bu vaqtiga kuymadi, mehnatiga kuymadi, bu puliga kuymadi. Bo'ldi, ikkalasi teng ajrashib ketaveradi. Qur'onda Alloh taolo siz bilan bizga Musa va Hizr alayhissalom qissasida siz bilan bizga dars beradi. Qarang. Musa alayhissalom Hizr alayhissalomdagi ilmdan o'rganishlik uchun u kishini oldiga bordi. Borib turib, "Hal attabiuka ala an tuallimani mimma ullimta rujda." Sizga bildirilgan bilimdan menga ham o'rgatishingiz uchun sizga ergashsam maylimi? Musa alayhissalom Hizr alayhissalomdan so'radi. Hizr alayhissalom aytdi, "Aniqki siz men bilan birga sabr qilishlikka hargiz toqatingiz yetmaydi. Avvaldan kelishib olmayapti. Sizning sabringiz yetmaydi. Avvaldan ittifoq kelishyapti. Kimlar? Kimlar? Payg'ambarlar. Qola satajiduni inshaallohu sabiran va la asi laka amro. Shart qiling. Musa dedi, "Inshaalloh siz mening sabr toqatli ekanimni ko'rasiz. Men biron ishda sizga itoatsizlik, osiylik qilmasman" dedi. Ya'ni kelishilmayapti boshida. Nima desangiz xo'p deyman. Sizga osiylik qilmayman dedi. Endi Hizr alayhissalom qanday shart qo'ydi? Fa in ittaba'tani. Mana Hizr alayhissalom o'zidagi ilmni o'rgatishlikda o'rgatadigan bo'ldi. Faqat shartini qo'yadi. Agar menga ergashsangiz, qanday shart bor? Agar siz menga ergashadigan bo'lsangiz, فَلَا تَسْأَلْنِي أَنْ شَيْءٍ حَتَّى اُخْدِفَ لَكَ مِنْهُ ذِكْرًا Ta özüm sizge aytma günümce biron narsa haqida menden soramaysiz. Yani başlı ittifak oluyordu. Başlı kelişi oluyordu. Örgetemem, fakat şartım var. Men özüm nimege bir iştihigenliğimi aytma günümce sababını soramaysiz dedi. Avvaldan kelişi yaptı mı? Bir gap olay, yorayım deme yaptı. Aynen, akülkemiz o, at bilen duyulamadı. Kıl olayım dedi. Akülkeçilik yine görünmedi. Ümmar onu hatta patkendik, pul muamelasını kıyan mı diyor bulan, seferge çıkan mı diyor bulan, şunu da bilemedi adamdı kimliği. Fantalaka, kelişti, ikelesi yoluna düştü. Musa aleyhisselam birinci madde Hızır aleyhisselamı kıyan işini, bir keymene teşvik koyuldu, nemege teşliğinde soradı. Şartı buzdu. Hızır aleyhisselam aitti,
axir men sizga men bilan yurishlikka, mendagi ilmni o'rganishlikka sabringiz yetmaydi demaganmidim dedi. Musa alayhissalom aytdi: "Bilmasdan so'rab olganim uchun hayda bormayin" dedi. Kechirdi, birinchi safar kechirdi. Keyin yana bir ish qildi. Nimaga bunday ish qilding deb so'radi? Axir aytmaganmidim? O'zim aytmagunimcha savol bermaysiz deb. Musa alayhissalom aytdi: "Fa in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni. Qad balaghta min ladunni uzra." Musa dedi: "Agar bundan buyon yana biror narsa haqida so'rasam, meni o'zingizga hamroh qilmang. Chunki u holda men tomonimdan uzrga yetgan bo'lasiz. Ya'ni ayb menda bo'ladi, nima ketaveraman?" dedi. Qani boshiga kelishib qo'yilgan 3-chi marta savolni so'radi. Shunda hada firoqu bayni va bayni dedi. Uchala sababini aytib berdi. Ikkalasi ajrashdi. Payg'ambarlar bir ishga kirishdan oldin, biri ikkinchisidan bir narsani olishdan oldin nima qilyapti? Agar biz ham bir ishni ustalar boshlashdan oldin aniq-aniq bir nuqta nuqtasigacha kelishib oladigan bo'lsak, agar kech qolinsa maloncha jazo, maloqdan bo'yniga bo'ladi. Agar bunday bo'lsa materialga palonch kuyadi. Agar pulni vaqtida bermasa mana bunday bo'ladi deb turib, qaniydi yozib qo'ysak. Bizda endi yozilmaydi-yu, og'iz ochib kelishib qo'ysa ham bo'ladi. Shuning uchun qarasangiz, mana shu bandlarga amal qilmasdan ishlab muammolar orqali pul topayotgan ustani qarasangiz ham baraka topish qiyin qilayotgan ishidan. O'sha qilib turib, ustani norozi qilib chiqarib turib, ish bergan uyda egasidan baraka topilish qiyin. Baraka qachon bo'ladi? Alloh taolo aytganida ish qilinganda baraka bo'ladi o'shda. Qasos surasida Alloh taolo siz bilan bizga Musa alayhissalom haqida xabar beradi. Mana bir kishini o'ldirib qo'yib Musa alayhissalom shahardan chiqib ketishga majbur bo'ldi. Madiyan qavmiga bordi. Madiyan qavmi ularning payg'ambari Shuayb alayhissalom edi. Musa alayhissalom o'sha qishloqqa boruvdi, odamlar hayvonlarni sug'oryapti. Ikkita ayol esa bir chekada qo'ylarini boshqalarning qo'ylariga aralashib ketmasligi uchun to'sib turibdi. Keldi-da hali ikkalasini qo'yini olib kelib, sug'orib qaytarib topshirib qo'ydi. Shunda shu qilgan xizmatini haqqini berishligi uchun bu qizlarning otasi Musa alayhissalomni chaqirtirdi. Bu Shuayb alayhissalom edi. Qizlardan biri keldi. Inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaytalana. Bas ulardan biri hayo bilan yurib kelib, otam sizni bizlarga qo'ylarimizni sug'orib berganingiz uchun haqqini berish uchun chaqirmoqda. Qani xizmat haqini beray deyapti. Bo'lmasa shundaylik qilib qo'ydi. Haqqini to'lay deyapti. Akizmi, ukizmi, birodaringizmi haqqini berib qo'yavering, oladimi, olmaydimi farqsiz. Ehtimol vaqti ketdi, ehtimol benzini ketdi yoki bir narsa sarf bo'ldi. Berib qo'yavering olmasang, chunki payg'ambar axloqini ko'ring, Shuayb alayhissalom unga biroq qilib berdi demoqda. Xizmat haqqi to'lanishi kerak ekan. Musa alayhissalom Shuayb alayhissalom oldiga keldi. Qala inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatayn ala an ta'jurani thamaniya hijaj. Shuayb aytdi: "Ey Musa, agar rozi bo'lsang, men ya'ni rozi bo'lsang, menga 8 yil ishlab berishing badaliga men senga mana shu ikki qizimdan birini nikohlab bermoqchiman." Ittifoqni qarang, dagovorni qarang. Agar rozi bo'lsang, menga 8 yil ishlab berishlikka men senga qizlarimdan bittasini nikohlab beraman. Endi agar 10 yilni to'lasang, ya'ni 10 yil ishlab beradigan bo'lsang, sen tomoningdan bizga marhamat bo'lur. Men seni qiynashni istamayman. Inshaalloh meni sen solih inson ekanligimni ko'rasan dedi. Ittifoqmi bu? Kelishuvmi? Agar rozi bo'lsang, bir qizimni nikohlab beraman. Sen evaziga 8 yil yoki 10 yil nima qilib berasan? Ishlab berasan dedi. Payg'ambar odam yaqinda payg'ambar bo'ladigan Musa alayhissalomga shu taklifni aytdi. Qola zalika bayni va baynak. Ayyamal ajalayni qodoyta fala udvana alayya. Wallohu ala ma naqulu vakil. Musa alayhissalom aytdi. Mana shu siz bilan mening o'rtamizdagi bitimdir. Ikki muddatdan qay birini ado qilsam, bas menga zo'rlik qilinmas, Alloh aytayotgan so'zimizga guvohdir. Kelishyaptimi?
İşte avaladan kendisi şey yaptı mı? Üne hal olsun çıkayım, bir gel bolar deme yaptı da. 10 yıl köp, 8 yıl gelişildi. Lekin Musa Aleyhisselam 10 yıl işler verdi. Şunun için, iş başıdan gelişi alıyorduk. Ta ki ahire nur bulsun işimiz. Ama işi bak, kança yakı verirsiniz, manca. Kança da, manca da. Bol geliştik. Eğer ben demin de olsa, falan çıkıyor. Ben demin de olsa, usta küyar. İlacı var mı şunu? Yüleyesine materyalik etken yok, ustanın mehneti bile vakti etken yok. Demek Müslüman usta, Müslüman hünere gelse birinciden hünerde tazasını tallaş gerek, halal hünere istaş gerek. İkinciden şu işe kilişliğinden aldın, iş egesi bile ittifakının kutu kilişliği gerek. Üçüncüden, nakni kütermezlik. Ustalar, adamlarda hali yıkarıp nakhaçlik. Çünkü ki, bakuat adam giyen bir hünaktaysız, şu hizmetizge. Naçara adam giyen şu hizmetteyken bu siz, adalet oldu mu şu? Sizi, imaniyiz, Müslümanlıyız. Şurada ne bana sizge maslahat verişliği gerek? Halı harabra adamge bir az yenge rakıp koyuşluydu. Doğru mu? Etti ki o. Her bir Allah Ta'ala bergen, sizlerge rızk kılıp bergen eseden infak kılıyorlar dedi. Şu hünerinizi, naçara adamge yenge rakıp verişiyiz, şu sizge verilgen hünerden kıyken infakız buladı. Şimdi aynı zeker bir hünar egesi bir dana bulsa şehirde. Bu işte bundan başka bir akıl amir diyen bulsa aynı bu narfı Osman buluşluğu. Halasa kısın dedi. Mehmet kıl hep ben dedi. Ne makalar ilacı olarak halamıyor. Çünkü başka usta yok da. Başka bir imkan bu gende başka tamamen kıldır arada. Şimdi şuna kalgini bölüp durup, şu işte kıldırışlıken mecburlukini bölüp durup, halı naçalığını bölüp durup, narfını kımmet etken adam adalet kıma yaptı. İhsan kıpoysun şu adamı. İhsan kıpoysun. Çünkü Peygamberimiz etkenler Ar-ruhamâ'u yerhamuhumur rahman irhamu man fil ardı yerhamukum man fil sema. Rahman rahimdir kişilerini rahmeti aladı. Yerdekilerge rahim kılıyorlar. Osmandaki zatçılarge rahim kıladı. Şunalige kul ilade ihsana. Kul ilade ihsana. Mihnet ilade ihsana. Allah'ın haliye karar nakti az günü düşürüversin. Allah bereke versin. Akhir bereke Allah'ın kolu da. Özü bereke hakkında alakada yapırışımız gibi. Biz özü bereke bilen yaşayken adamlarımız. Akeler bizi topayken, yani köpçeliğini topayken pulüge Allah da Allah bereke beredi. Azırak topayken bu ziyan hayatı ötü yaptı da kare. O gayri dinler ki berekenin nemeligini düşünmeyi adamlar hayran kaldı Müslüman da hayatı gel. Alışım anca pul deydi. Topşum anca pul deydi. Yürüşünü karadıydı. Bolasını yani yürü yaptı, kızını yani çıkarı yaptı, okşu genliyeti yaptı. Kandiye kılıp etkiz asılar dedi. Kareyler musafir yük taşıyken bu radarlar ilerdi. Aladı yanı 500. 200 özü yok aladı. 300'ünü bir akılcan atadı. Şunda bir ile iki ilişkilerde toyu giyem, imarat salışı giyem, kiyin işi giyem, hem maşine giyem yeterdi. Aydılar, ne mi bunun sıra? Bereke. Çünkü usta radar, hünar egesi, radar, odamni holiga qarab narx ayting. Qodirmi? Yaxshi oling. Nochorroqmi? Ozgina ehson qiling. Alloh taolo baraka bersin. O'sha qilayotgan ishidan ozgina tushib ber desa unamaydi. Meni bir oy vaqtim ketadi bunga deydi. Yoki masalan 2 kun vaqtim ketadi deydi. Eslang-da usta birodar qandaydir bir odamlar kelib, ishni qidirib bir tin demasdan ketgan kunlar ham bo'lgan. Yuraversiz. Yoki yarmini berib turib, bori shu bor yo'qol, dodingni xudoga deb ketdi. Yoki umuman bermagan kunlar ham bo'lgan. O'lib qolgansiz, kuningiz o'tganmi? Shu kambag'al bechoraga jinni yengillik qilib qo'ying. Ehtimol o'shunaqa ablahlarga uchratmaydi sizni oldi. Yo'q, biz o'sha olganimiz biznikida. Norozi qilib, rozi qilib, endi ittifoq ham qildingiz. Bo'pti deb rozi ham bo'ldi hali ishga. Lekin nima qilsin? Sizdan boshqasi qilmaydi buni. Sizdan boshqa hech kimda yo'q-da. Ko'zini o'yib oldingiz. Mazza qildingiz. Endi narxa bitta mazza qilib yoningizga jo'natadi, u ham mazza qilib ketadi. Maqsadimiz pul emas, maqsadimiz Allohning roziligi. Maqsadimiz barakot topish. Müslüman adam pul topadı bu rızkı, pul topuşluğu, ticaret kılıçluğu için hayatı üçün bir sebep olmaz, maksatmaz bu.
Agar Alloh taolo bizdan rozi bo'ladigan bo'lsa, baraka degan ne'matni beradi. Diqqat qilinglar, baraka ham o'zi ne'mat. Sog'lik, pul, ilm ne'mat bo'lgandek, baraka ham ne'mat. Pulni Alloh taolo hammaga bergan. Kofirga ham, musulmonga ham. Lekin baraka degan ne'matni faqat musulmonga bergan. Shu barakot degan narsani istaylik, muhtaram usta birodarlar. Usta bor, og'zi qattiq deyishadi. Ishi yaxshi, shu og'zi qattiq. Endi qimmat aytadi naqd. Endi aytayotganimizdek, shu ishni qiladigan boshqa odam bo'lmaganligi uchun odamlar murojaat qiladi, osmonda turib gapiradi. Gapirgisi ham kelmaydi. Xaridorni holiga qaramaydi. Iloji bormi yo'qmi, naqd shu xolasini shu deydi. Qildiradi, iloji yo'q qildiradi, ketyapti turib yomon qildi meni bu deydi. Shu arzimagan ishiga faloncha pul oldi. Sen o'zing dagovor qildingmi desa, nima qilay, ilojim yo'q edi deydi. Majburlandi qildirishga deydi. Rozi bo'lib bergani yo'q u. Rozi bo'lishga majbur bo'lib berdi. Shuning uchun holiga qaraylik, usti boshiga qaraylik. O'ling, o'zi shu 200 so'm, 300 so'm pul topadi kechgacha shu g'ildiragini aylantirib. Endi borib turib kichkina narsasini shunday bura bersiz bo'ladigan narsa. Ihson qilib bo'ldi, Alloh uchun qilib qo'ydim deb ketaversin. Ketaversin. Alloh baraka bersin sizga. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Man la yarham la yurham." Kim rahim qilmasa, unga ham rahim qilinmaydi. Bu yerda ko'zini o'y mazza qildingiz. Ya'ni kimdir mazza qildi siz ustingizda. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan mana sahih Muslimdan keltirilgan hadis. Rasululloh aytadilar: "Musulmonlarning bir-birlariga mehrli, rahim shafqatli bo'lishlarining misoli xuddi bir jasadga o'xshaydi. Agar undan bir a'zo og'risa, ana shu jasaddan bitta a'zo og'risa, boshqa a'zolar isitma va beildorlikda turadilar. Hol xarob ekanmi? Muruvvat qilib qo'yadi, jon atishadi shunga. Endi bu o'rinda ustalar deyla ma'lumot qilolmasdan, usta ishlatadigan xaridorlarni ham bir aytib qo'yishlik kerak. Ehtimol haq talab, ehtimol oylab uyini, adderkasini qiladi, tomini yopadi va xizmatini qiladi-da, haligi uyda egasi arzimagan bitta ishdan bahona qiladi-da, pulini bermay haydab chiqarib yuboradi. Shuning uchun usta ishlatayotgan odamlar ham yaxshilab bilib qo'ysin. Payg'ambarimiz aytganlar, bir odamni yollab ishlatsang, ishini bitirgandan keyin peshanasidagi terisi qatimasdan turib qo'liga pulini bermaydi. Endi buncha uyda haftalab oylab ishni qildirib olib turib, ustaga pul bermasdan yoki yarim narxini berib turib haydab yuborayotgan odam shu uyda yashashini o'ylasin. Chunki baraka ustaga kerak bo'lgandek, ish qildirgan odamga ham baraka kerak. Inshaalloh.